darsimizda sizlar bilan sloylarga tegishli bo'lgan darsning ikkinchi qismini ko'rib chiqamiz demak mana bu yerda hozir turibdi mana bu yerdagi amallarni nima vazifa bajarishini ko'rib chiqamiz bundan oldin biz sloylar nomini almashtirmoqchi bo'lsak mana shu sloy bir degan joyga ikki marta bossak ikki marta bossak mana shunaqa ko'rinishda e, işte chiqadi va bu yerdan biz uning e, nomini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin enter buni ham nomini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin hammasini o'zgartirib qo'yamiz aylana tort hop ana endi biz mana bu begini ko'radigan bo'lsak bu begi mana bu yerda chiqdi. ya'ni bu yerda hozir ko'k rang tanlangan holatda turibdi biz hozir bu yerdan rangni almashtiramiz Sariq qo'yamiz va bu yerdan biz chizadigan bo'lsak faqat mana bu yer yashil ustiga chizsak ham qora ustiga chizsak ham faqat mana shu ko'k E, sloga ta'sir ko'rsatadi faqat mana bu e, e, yerda qo'yilgan bu degani faqat boshqa siloyga ta'sir qilmaydida faqat shu bittagina slorga ta'sir ko'rsatadi celter zeni bosib orqaga ok, qaytamiz man o'zining dastlabki holatiga qaytdi endi ikkinchi instrumentimiz qalam bilan bo'lmaydi bu begida tanlab qo'ysak bu sloylarni hech qaysi biriga chizib bo'lmaydi bitta ko'pna emas misol uchun yashilni tanlab qo'ysak ham mana shuni tanlasak bunda ya'ni bu sloyda o'zgartirish kiritib bo'lmaydi deyapti deyaptihop buni o'chirib qo'yamiz endi bu manabu yerda ham chiqdi hozir bizda sloyimiz yashilda turibdi endi buni joyidan ham qo'zg'atib bo'lmaydi umuman o'tgan darsda ko'rib chiqqandik sizlar bilan avtor yoqilgan holatda sloy suya bossak o'shanga o'tadi deb hozir biz qorongni ustiga bossak qorong'i ustiga 'tyap uni o'zining joyidan boshqa joyga ko'chirib qo'yish imkoniyati mavjud yashilda turgan vaqtda esa uni joyidan ham ko'chirib bo'lmaydi o'chirib qo'yamiz bu монтажный областa tegishli buni keyingi darslarda ko'rib chiqamiz endi mana bu instrumentimiz bu instrumentimizda слойni hech narsa qilib bo'lmaydi hattoki bu сlойni удалить ham qilib bo'lmaydi o'chirilgan hech narsa qilib bo'lmaydi endi buni o'chirib qo'yamiz endi biz ə, bir nechta sloylarni birlashtirib qo'ymoqchi bo'lsak felter yordamida shu birlashtiradigan sloylarimizni tanlab keltr ye tugmasini bosish orqali ularni birlashtirib qo'yishimiz mumkin mana uchovi bitta bo'lib qoldi hozir buni ko'chiradigan bo'lsak mana uchovi birdaniga endi buni o'zining dastlabki holatiga qaytarmoqchi bo'lsak calter aletn bosamiz bir necha marotaba endi bu yerdan hozir ularni yana bir marta belgilab qo'yish usuli kalter bilan belgilaymizda hammasini sichqonchaning o'ng tugmasini bosgan holda ularni связ svoy qilib qo'yamiz mn uchogi ham bog'landi endi bularni ko'rayotgan bo'lsangiz Cahang joy ham joyidan siyapti contrl alni bosamizho'p hmm. endi mana bu yerda ko'radigan bo'lsak e, vit turibdi bu yerda imяga qo'yadigan bo'lsak mana bu yerdan biz e, misol uchun siz qanaqadir rasm ustida ishlayotgan bo'lsangiz soni e, haddan ziyod oshib ketsa uning e, nomini yozib qidirishingiz mumkin hozir bu yerda bizda to'rtta sloy turgani uchun biz aylana 1 deb qo'ysak mana faqat aylana 1 bir, birni bu yerda chiqarib beradi Aylana o'zini yozsak e, bu yerda to'rtta aylana bor shuning uchun hammasini chiqarib beradi bu darsimiz sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman bu darsimiz shulardan iborat edi keyingi darslarda ko'rishguncha